Ozod Shomatov 1940-yil 17-iyulda Toshkentda tavallud topgan. Beqiyos sharqshunos, hindshunos, tolmas jamoat arbobi, filologiya fanlari doktori, professor, Hindistonning Jorj Grierson xalqaro mukofoti sohibi Ozod Shomatov nomi bugungi kunda ham butunjahon ilm-fan olamida tan olingan atoqli olim sifatida e'tirof etiladi. Ozod Nasiruddin Shomatovning Umurjon ona orqali biz nasablar Umar al-Xattobga borib tadqiqotlarimizda, Avliyolarim nurli ilmiy kitoblarimizda ham tasdiqladik va ushbu nasablarni butun dunyo, ya'ni xalqaro miqyosda 23 ta payg'ambarni avlodlarini shajarani tasdiqlovchi markazlarni tasdiqlab O'zbekistonga olib keltirdik. Va O'zbekistonni qaramog'ida bo'lgan Turkiyada joylashgan saidlar va eshonlar xorijiy xalqaro jamiyatda ham tasdiqladik va O'zbekistondagi Oltin meros xayriya xalqaro jamg'armada ham tasdiqdan o'tkazdik. Ushbu shajara hozirgi vaqtda Bog'iston qishlog'ining Shayx Umar Vali Bog'istoniy ziyoratgohida joylashgan va kelgan ziyoratchilar xudo xolisa o'sha shajara bilan tanishib, Umar Xattobning O'zbekistondagi avlodlaridan tanishishlari mumkin. Bir guruh olimlar bizga o'sha shajaralar bilan tanishgandan keyin xursandchilik bilan qo'ng'iroq qilib bizani tabriklashdi va bitta ya'ni ehtiyoji bor ekan bu joy deb aytishdi. Nima ehtiyoji deb so'rasak, ular aytdiki, o'sha joyga ilmiy kitoblar bilan boyitsanglar, o'sha nasab shajarali kitoblar bilan boyitsanglar deb iltimos qilgan. Shuning uchun biz olimlar bilan birgalikda xudo xolisa kelajakda ushbu ziyoratgohni, ya'ni shajaralar o'rnatilgan joyni ilmiy kitoblar bilan boyitamiz xudo xolisa. Bizda Avliyolarim nurli qalblar degan kitoblar bor va yaqin kelajakda xudo xolisa Said zodalarga tegishli O'zbekiston Toshkentnoma degan kitoblarni chiqarish arafasida biz va xudo xolisa ushbu ziyoratgohni ushbu kitoblar bilan boyitamiz. Ozod Nasiruddin Shomatovning Umurjon buvining shajarlarini yoritganimizdan keyin Umurjon buvining turmush o'rtog'ining Nazir buvani shajarlarini yoritishga ham kirishdik. Nazir buva bevosita Akram Boyotaning o'g'li bo'lib, Said Abdulqadir Jiloniyga borib taqiladi nasab shajarlarini. Biz ushbu borada hozir olimlar bilan Zohidjon aka Islom va boshqalar bilan tadqiqot olib boryapmiz. Qumsonda Said Boyota Mulla Vali xalifa degan masjidi bor, barpo etilgan. Ushbu Said Boyota Mulla Vali xalifa aynan Akrom Boyotaning otalari bo'lib, Nazir buvaning bobolari bo'ladi. Ya'ni Nazir buva Akrom Boyotaning o'g'illari bo'ladi. Akrom Boyota esa o'zini vaqtida Said Boyota Mulla Vali xalifaning o'g'illari bo'ladi. Shuning uchun Said Boyota Mulla xalifaning hazrati Said Abdulqadir Jiloniyga borib taqalishi bo'yicha biz hozir tadqiqot olib boryapmiz va ushbu tadqiqot Said zodalar va ularning hayotiga nazar degan kitobda yoritilgan. Ya'ni ushbu kitobda Hazrati Said Abdulqadir Jiloniyning avlodlari Bo'stonliq tumanidagi va Xorazm tumanidagi avlodlar to'g'risida yozilgan. Ularning hayoti va ijodi, nafaqat hayoti va ijodi. Va ushbu kitobning ikkinchi tomoni O'zbekistonda dolzarb masalalarga tegishli bo'lgan ziyorat turizmini rivojlantirishga qaratilgan masalalar ham yoritiladi va ushbu kitob ziyorat turizmini rivojlantirishga ham katta hissa qo'shadigan kitob. Hamma saidlar manbalarga qaraganda Said degan ism qo'shiladigan odamga qo'shiladigan ism bu degani payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallamning nevaralari Imom Hasan Husaynga borib taqaladi hamma saidlar butun dunyoda. O'shaning uchun Said Boyota Mulla xalifa bizning tadqiqotlarimiz bo'yicha payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallamning nevaralari Imom Hasanga borib taqalishi, ya'ni aniqrog'i Said Abdulqadir Jiloniyga borib taqaladi. Qumsondagi Said Boyota Mulla xalifa masjidi to'g'risida gapirsak, Said Boyotaning Mulla Vali xalifa Akrom Boyota olim qozi Orif hoji Boyonota degan farzandlari bo'lgan. Mulla Vali xalifa o'g'illari ismlari Vali bo'lib, ular diniy ilmlarni chuqur bilganlar uchun ismlariga mulla, ustozlik qilganlar uchun ismlaridan keyin xalfa degan so'zi qo'shilib ishlatilgan. Mulla Vali xalifa anchagina boy odam bo'lgan, oliy ma'lumotli odam bo'lgan. Ularning ancha yer mol-mulklari bo'lgan Qumsonda. Hozir ham ba'zan odamlar Mulla Vali xalifaning yerlari deb aytishadi Qumsonda. Mulla Vali xalifa Qumsonda o'zini mablag'idan bobomiz masjid qurdirganlar. Mustaqillik yillaridan keyin bu masjid yanada qayta qurilib, tadbirkorlar va o'sha yer aholi, Qumson aholini yordamida yanada barpo etilib, yangilatib, hozir zamonaviy masjidga aylantirilgan va Said Boyota Mulla Vali xalifa masjidi deb nom berilgan. Said Boyotaning keyingi o'g'illar Akrom Boyota. Akrom Boyota bevosita o'sha Nazir buvani otalari bo'ladi. Ya'ni Ozod Nasiruddin Shomatovning buvalari Nazir buvaning otalari bo'ladi. O'z paytida o'qimishli odamlardan bo'lib va tijorat ortida Qumsonni bir boy odamlardan bo'lganlar. Nazir buva esa otasini davrida Fransiyaga borib, Sorbonne universitetida tahsil olib, muhandislik ixtisosi bo'yicha diplomga ega bo'lib, keyin Qumson qishlog'iga qaytib tegirmon qurganlar va tegirmonda faoliyat yuritib, xalqning manfaatiga xizmat qilganlar.
Said Boyitaning Olim qozi degan o'g'illari o'sha payt yirik huquqshunoslardan bo'lib, 20-yillarda O'zbekistonda, ya'ni mamlakatimizda qozi sudlari tiklagach, ular Toshkentdan to Xumson, Burchumla, Sijakkacha adolat tiklanishi uchun kurashgan bu odam. Ya'ni olim qozi yirik qozilardan bo'lgan va o'sha payt 25 xonali katta hashamatli Xumsonda naqshinkor uy qurgan o'zlariga. Va 40-yildan boshlab 70-yilgacha ushbu uy maktab sifatida foydalangan. Hozir ham o'sha maktab kursiyalar bo'ladi Xumsonda. Said Abdulqodir Jiloniy hazratiga kelsak, avlodlari, ya'ni Ozod Nasriddin Shamatov Nazir buvalari orqali Said Abdulqodir Jiloniyga borib taqaladi va tadqiqotlarimizda yotilganimizni gapirsak, Said Abdulqodir Jiloniy Qodiriya tariqatining muassisi bo'lgan. Ushbu Qodiriya tariqatining asosiy dasturi bu mashg'ullik ila forig'lik degani. Ya'ni bu nima degani? O'zing dunyo bilan mashg'ul bo'lgan paytda diling undan forig' bo'lsin degan dasturiga ega. Ya'ni ahd sifatida kirilmoqchi bo'lgan ushbu tariqat Misr, Andalus, Shom, Bag'dod, Anadolu endi Turkiya deb bilamiz. Anadolu, Markaziy Osiyo va Hindistonda tarqalgan bu tariqat. Said Abdulqodir Jiloniy 18 yoshda Bag'dodga keladi va olimlardan saboq oladi. Keyinchalik ilmul hadis va fiqhdan va islom arkonlaridan dars beradi. Zafar Iskandarovich Samandarov degan olim bor O'zbekistonda, texnika fanlari doktori, professor, Agrar universiteti prorektor bo'lib ishlaydi va O'zbekistondagi To'ron xalqlar ilmiy akademiyasini vitse-prezidenti. Hozir birgalikda kitob chiqaryapmiz. Bu kitobda nafaqat Xorazmdagi ziyoratgoh joylari, Said Abdulqodir Jiloniyga tegishli avlodlari to'g'risida, ularning hayotlari to'g'risida, qadamjolarni to'g'risida, ziyoratgoh joylari, balki Bo'stonliq tumanidagi ham Said Boyita Mullavali xalifa, Said Abdulqodir Jiloniyning avlodlari bo'yicha ma'lumot ham keltirilgan. Ya'ni Said Abdulqodir Jiloniy avlodlari Xumson qishloqlarida kim, ularning nasablari kim, ularning avlodlari hozirgi paytda Toshkentlari kim degan ma'nodagi ma'lumotga ega kitob. Ushbu kitob nafaqat Said Abdulqodir Jiloniy avlodlarining faoliyati, hayoti, ijodi, Hazrati Said Abdulqodir Jiloniy Xorazmdagi Bo'stonliq tumanidagi ziyoratgoh joylari nafaqat bu yo'nalishga qaratilgan kitob bo'lib, balki O'zbekiston siyosatining eng muhim yo'nalishlaridan bo'lmish hozir ziyorat turizmini ham rivojlantirishga katta hissa qo'shadigan kitob deb o'ylaymiz. Olimlar orasida nihoyatda katta bilimi, keng dunyoqarashi bilan, o'zini ilmiy maktab yaratganligi bilan ajralib turadigan ustozlarimiz ko'p va bu sirada Ozod Nasriddinov Shamatov ustozimizni o'rinlari alohida va ular o'zlarini yaratgan ilmiy maktablari bilan xorijiy mamlakatlardagi olgan tajribalarini aynan sharqshunos yoshlarga, shogirdlarga o'rgatishga bo'lgan ishtiyoqlari va haqiqiy samimiy bir ustozliklar bilan hammadan ajralib turadigan olimlardan bo'lganlar. Ozod Nasriddinovich nihoyatda keng bilimli, shu bilan birga o'z bilimlarini shogirdlariga berishdan charchamaydigan va juda ham bir talabchan ustoz bo'lganlar. Bu olimlikni o'z nomi bilan bir to'liq batafsil va aytish mumkinki, hali hamma so'zlar katta harflar bilan yoziladigan olim degan nomga juda ham mos keladigan ustozlardan, sharqshunos olimlardan biri bo'lganlar. Ozod Nasriddinovich hammamizni ustozimiz va ularni yaratgan ilmiy maktablari nafaqat O'zbekistondagi sharqshunoslik, hindishunoslik bo'yicha, balki xorijiy mamlakatlarda hindishunoslik bo'yicha uzoq Amerika qit'asidan tortib Yevrosiyo qit'asigacha bo'lgan juda ham ko'p davlatlarda yangragan, ularni ma'ruzalari va ularni erishgan natijalaridan juda ham ko'p olimlar bahramand bo'lgan va eng katta e'tiroflarga sazovor bo'lgan ustozlarimiz ekani ham hammaga ma'lum va buni ta'kidlashimiz joiz. 2014-yilda ustozimizga Hindiston prezidenti tomonidan juda ham katta bir xalqaro mukofotni berilganligi buni ayni isboti. Bu mukofotga erishish oson emas albatta. Buni orqasida juda ham katta mehnat, juda ham katta fundamental bilim egasi bo'lish talab etiladi va shu bilan birga Hindistonni juda ham sevish, hindi tilini juda ham yaxshi ko'rish va chuqur o'rganish va uni shogirdlarga o'zlari bilgandek darajada yetkaza olishga haqiqiy bir fidoyi pedagog sifatida ham faoliyat yuritganlarida ko'ramiz. Biz ustozni qachon qaramay xonalariga kirsak, har doim kitob ustida ko'rardik, har doim kitoblar qurshovida ko'rardik. Maskalov nomidagi kutubxona bor edi. Bu albatta juda ham bir noyob kutubxona. Hozir mana bugungi kunda universitetimizda u kitoblar saqlanadi, mana Shamatov domlani
xonalarida mana shu kitoblar turibdi. Mana shu kitoblarni orasida o'tirardilar. Nafaqat o'zbek tilida, balki hindi tilida, ingliz tilida, urdu tilida yozilgan, rus tilida yozilgan ilmiy adabiyotlarni chuqur tahlili bilan har doim band bo'lardilar. O'zlarini erishgan natijalari ham mana shu bosib o'tgan yo'llari har doim kitob bilan bog'liqligida ko'rinadi va biz uchun bu juda ham katta o'rnak, katta maktab hisoblanadi. Ozod Nasriddinovich Shamatov bilan birga ishlagan yillarim men uchun eng baxtiyor yillar deb ataladi. 1993-yilda ushbu oliy dargohga talaba sifatida o'qishga kirgan bo'lsam, ilk ko'rgan olimlarimizdan, ustozlarimizdan biri Ozod akamda edilar. Talabalik davrimizdayoq Ozod Nasriddinovich ilmga o'ta chanqoq, o'ziga va qo'l ostidagilariga talabchan, rahbar va shu bilan birgalikda talaba va ustozlarga nisbatan o'ta mehribon ustoz deb qabul qilganmiz. Universitetni 1998-yilda bitirgach, bevosita universitetning professor o'qituvchilari bilan ishlash jarayonimizda Ozod Nasriddinovich bilan muloqotlarimiz yanada tezlashdi, yanada o'rtamizdagi munosabat yaqinlashib, iliqlashib bordi. Men Ozod akam haqlarida gapirganimda bir jihatni ochib berishni xohlagan bo'lardim hozir. U ham bo'lsa 2014-yilda Ozod Nasriddinovichga Hindistonning eng yuksak martaba va unvonlaridan biri bo'lmish xalqaro mukofot taqdim etish jarayoni. Qabulxonada universitet hali u paytda institut deb nomlanar edi. Institutimiz rektori sizni chaqiryaptilar, qabulxonaga chiqar ekansiz degan topshiriq bo'ldi. Qabulxonaga chiqsam, qabulxonada Ozod Nasriddinovich rektorimiz oldilariga kirishga kutib o'tirgan ekanlar. Men darrov ular bilan ko'rishdim. Suhbat chog'ida qo'llaridagi qog'ozlarini menga taqdim etib, shu narsani ko'rsang, sen ham xursand bo'lasan deb menga haligi 2 varaq qog'ozni taqdim etdilar. Bu qog'oz birinchisi hind tilida yozilgan va uning ostida rus tilidagi tarjimasi edi. Men uni rus tilidagi tarjimasini o'qisam, unda shunday so'zlar yozilgan edi. Toshkent davlat sharqshunoslik institutining professori Ozod Nasriddinovich Shamatovga Hindistonning buyuk unvoni George Grayson nomidagi xalqaro mukofot taqdim etiladi. Va ushbu mukofot Hindistonning prezidentlar qabuli saroyida 2014-yilning 26-sentyabr kuni bo'lib o'tadi. Professorni Hindistonga kelishlari va mukofot olishlari bilan bog'liq bo'lgan barcha jarayonlar Hindistonning O'zbekistondagi elchixonasi tomonidan amalga oshiriladi va moliyalashtiriladi degan jumla yozilgan edi. Har gal shu holat ko'z oldimga kelsa, bir narsani o'ylayman. Men shu satrlarni o'qiyotgan jarayonni o'zida ko'zimdan yosh tushib ketdiki, u ham bo'lsa bizning institutimizning professori garchi bir qarashda oddiy, lekin samimiy va ulug'vor insonni nafaqat bizning yurtimizda, balki yurtimizdan uzoqlarda juda ham hurmat va e'tiborlari baland ekanligidan faxr yanada jo'shidi menda. Va bu insonga bo'lgan o'zi yuqori hurmatim yanada yuksaklarga ko'tarildi desam mubolag'a bo'lmaydi. Garchi u mukofot Ozod akamlarga berilgan bo'lsa-da, bu mukofot xuddi bir menga berilgan mukofotdek o'zim his qildim o'zimni va bu insonni mukofot olib qaytishlarini intiqlik bilan kutdik. Va mukofotni olib qaytganlaridan keyin ularni kutib olingan jarayon, bizdagi xursandchiliklarni so'z bilan hozir ifoda etib ham qiynayman. Men 1994-yil shu ilmiy dargohga
o'qishga qabul qilingan bo'lsam 99-yil tugatganimda Ozod Shamatov ustozimiz rahmatli menga Sirojiddin kelajakda ustoz shogird tizimida birgalikda ishlasak, sizga men ilmiy mavzu bersamda aspiranturaga kirib, keyinchalik mana shu aspiranturani muvaffaqiyatli tugatib himoya qilsangiz, siz ham shinshunoslar safiga qo'shilsangiz, olim sifatida qo'shilsangiz, men o'zimni baxtiyor his qilardim degan taklifni kiritdilar. Men domlaga aytdimki, domla, shundoq katta olimlar qatorida men ham sizlar qatori qandoq bo'lishim mumkin deganda, yo'q, Sirojiddin odam qilgan ishni odam qiladi. Har kim intilsagina, mehnat qilsagina natijaga erishadi. Intilganga tole yor degan bir o'zlarini o'gitlarini aytgan holda meni ilmga olib kirishlarida juda katta hissa qo'shganlar. Keyin hind oriy tillariga xos bo'lgan Shri-Lanka davlatining singal tilini mustaqil o'rganishimga undadilar hamda hindi va singal tillaridagi sonli marfalik xususiyatlari mavzusida ilmiy ishimni aspiranturaga kirgandan keyin yozishni boshladim. Albatta, ular bilan ko'plab biz ilmiy ishimiz yuzasidan ko'plab maqolalar chiqarishimizda, ko'plab ilmiy maslahatlarni ayamay, bexaraz ayamay meni muvaffaqiyatli himoya qilishimda katta yordam berganlar. Hindistonda ko'plab maqolalarimiz chiqishida, yo'qmasam xorijda ham mualliflikda maqolalarimiz chiqishida ham o'zlari doim menga yordam berib turtki bo'lganlar. Ustozni bergan beg'araz yordamlari tufayligina men 2005-yil 22-dekabrda ilmiy ishimni muvaffaqiyatli yakunlagan holda nomzodlik dissertatsiyasini himoya qilganman. Bu inson o'zining soddadilligi, talabalarga hamda o'zining shogirdlariga otalarcha mehribonlik qilishi uni talabalar diqqatida, talabalarga beradigan ta'limida hamda o'zining shogirdlarini, o'zining ilmiy davomchilarini bu ishda ko'proq jalb qilishga harakat qilganlar. Ya'ni hind tilshunoslik bo'yicha filologiya fanlari doktori, kafedra mudiri lavozimlarida, professor lavozimida ishlagan paytda albatta eng asosiysi yoshlar tarbiyasiga juda katta e'tibor berganlar. O'zining xulq odobi bilan boshqalarga o'rnak bo'lgan. Ya'ni Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning siz o'zingizning odobingiz bilan, axloqingiz bilan, muloyimligingiz bilan yurishingizni o'zi bu juda katta amri ma'ruf degan hadislarga to'g'ri keladi. Ya'ni har doim insonlarga, ularga ta'kidlash shart emas, biz o'zimizning xulq odobimiz bilan albatta ko'pchilikka o'rnak bo'lishimizni o'zi ham juda katta ham bu da'vat hisoblanadi. 66-yilda Ozod Nasriddinov Shamatov fan nomzodi unvonlariga va 84-yilda fan doktori unvonlariga sazovor bo'lib turib, mana shu hind tilshunosligi sohasida o'zining qator ishlar bilan hind olimlar orasida ham o'ziga yarasha obro' e'tiborga sazovor bo'ldi. Juda ko'p konferensiyalarda ma'ruzalar bilan, chiqishlar bilan, yangi kiritilgan yengilliklar bilan o'zining ilmiy tomonda ham juda ham yuksak salohiyatga ega ekanligini ko'rsata oldilar. Va albatta Ozod Nasriddinov Shamatovdek olimlar har doim yoshlarga, ularning tarbiyasiga juda katta o'rnak hisoblanadi. Ustozni men bilgan yillardan boshlab umrlarini oxirigacha bizni Sharqshunoslik universitetidagi ilmiy darajalar beruvchi ixtisoslashgan ilmiy kengashni faol a'zosi sifatida ko'rganmiz. Har doim dissertatsiyalar muhokamalarida o'zlarini bilimlarini namoyish etib, yoshlarga o'rnak bo'lib, yoshlarga bir yaxshi tavsiyalarni berardilarki, u tavsiyalarning hammasi boshqa olimlar bergan tavsiyalardan farqlanardi. Ulardagi chuqur zakovat va o'sha tilshunoslik bo'yicha fundamental bilimlarni nihoyatda kengligi boshqa yosh tadqiqotchilar, yosh olimlarga albatta turtki bo'lardi. Qanday ishlash kerakligi haqida, qanday yo'lda ilmiy tadqiqot olib borish kerakligi, qanday izlanishlar qilish kerakligi haqida har bitta bergan o'gitlar, har bitta bergan taqrizlari ularni kelgusi yo'llarida qanday darajaga erishish kerakligini
ko'rsatib turardi va men juda ham xursand bo'lamanki, ularni ortlaridan ko'plab shogirdlar qolgan va ularni maktablarini a'zosi deyishimiz kerak, ularni maktablarini davomchilari bo'lgan hind tili bo'yicha mutaxassislarimizni hozirgi kunda ham sharqshunos yoshlarga kafedrada shu universitetimizda bilim berib kelayotganlari, albatta ularni har doim Shamatov domlani bergan o'gitlari quloqlarida, ko'z oldilarida ularning siymolari turishiga men shaxsan ishonaman. Chunki Ozod Nasriddinovich nafaqat hindi tilini sevganlar, balki o'zbek tili va o'zbek adabiyoti, umuman bir ma'rifatli dunyoqarashga ega bo'lgan, mana shu o'zbek adabiyotini ham juda ham qattiq hurmat qilgan va juda ko'p kitob o'qigan inson bo'lganlar va ularni o'zbek adabiyoti bilan qiyoslab o'sha g'oyalarini hindi adabiyoti yoki bo'lmasa umuman aytishimiz kerak, hind xalqini juda ham katta bir siyosiy arbobi, otasi bo'lgan Mahatma Gandi g'oyalarini O'zbekistondagi ma'rifiy jarayonlarda ham shunday sharqona bir axloqiy qadriyatlarni borligidagi umumiyliklarni ko'rsatishda yoki ular bo'yicha qiyosiy fikrlarni bildirishda ham biz yoshlarimizga juda ham katta bir o'gitlarni berganlar. Mahatma Gandi kunini har doim nishonlardik, kafedrada o'zlari bosh-qosh bo'lardilar yoki juda ham katta bir xalqaro darajadagi anjumanlarni, ilmiy tadbirlarni o'tkazardik, o'zlari bosh-qosh bo'lib, hindishunoslik bo'yicha katta bir yo'nalishlarni ochib borardilar yil sayin. Ozod aka Shamatov to'g'risida juda ko'p yaxshi gaplarni gapirish mumkin. Birinchidan, agar hozirgina bir qancha domlalarimiz, ustozlarimiz ular to'g'risida ilmiy yo'nalishlar bo'yicha gapirishdi. Men bu shogird sifatida va ustoz shogird o'rtasidagi munosabatlar to'g'risida ikki og'iz gapirmoqchiman. Sababi 1973-yili men shu Sharq fakultetiga kirayotgan paytimda Ozod aka Shamatov komissiya a'zosi bo'lgan, qabul komissiyasi a'zosi bo'lgan va har bir o'sha abituriyent bilan suhbat qurish kerak bo'lgan chet tilida. Meni maktabda o'rgangan tilim nemis tili bo'lgani uchun men bilan nemischa suhbat qurganlar. O'shanda birinchi marta uchrashganimiz, ularning salohiyatini va nemis tilida bemalol gapirishlarini o'shanda ko'rganmiz. Keyinchalik esa o'sha yili hamma imtihonlardan o'tib bo'lganimizdan keyin o'qishga qabul qilganimizdan keyin ularni kafedra mudirligi va ular hind filologiyasi kafedrasini mudiri ekanliklarini va asli mutaxassisligi hind tili bo'lganligini bilganimdan keyin hayron qolgan edim. Bu odam u olim, haqiqiy olim ekan, tilshunos olim ekan. Ular nafaqat o'zini mutaxassisligi hind tili va urdu tillarini va hattoki ingliz tilida bemalol gaplasha oladi, balki nemis tilini ham juda ham mukammal yaxshi bilganlarini o'shanda bilgan edim. Ustozimiz o'zlarining ilmiy faoliyatlari davomida ko'plab shogirdlar, ko'plab ilmiy asarlar yetishtirishlari bilan birgalikda ko'plab markazlarni ham ochilishda o'z hissalarini qo'shganlar. Mahatma Gandi Hinshunoslik markazining ochilishida ham ustozimizning sa'y harakatlari ulkan bo'lgan. Ta'kidlash joizki, ushbu Mahatma Gandi Hinshunoslik markazining ochilishi O'zbekistonning Angliyadagi, Amerikadagi favqulodda muxtor elchisi lavozimida ishlagan Javaharlal Nehru xalqaro mukofoti sohibi, falsafa fanlari nomzodi, buyuk hinshunoslarning darg'alaridan biri Fattoh Teshabayevning tashabbuslari ila, sa'y harakatlari ila Mahatma Gandi Hinshunoslik markazi ochilishiga qo'l urilgan. Natijada ikkala ustozimiz, Fattoh Teshabayev ustozimiz, filologiya fanlari doktor professor Ozod Shamatov domlamiz birgalikda shu markazni ochilishida o'zlarining ulkan hissalarini qo'shganlar. Ming afsuski, ustoz Fattoh Teshabayev bevaqt vafot etdilar. Bu ishni oxiriga yetkazib, ustozimiz Ozod Shamatov 2008-yilning 15-martida rasmiy ravishda Mahatma Gandi Hinshunoslik markazi Toshkent davlat sharqshunoslik instituti Janubiy Osiyo tillari kafedrasi qoshida ochildi. Toshkent davlat sharqshunoslik universiteti maqomi 2020-yil 16-aprelda berilgandan keyin yangi binoga ko'chganimizdan so'ng mana hozirda ushbu binoyimizda 2023-yil 6-aprelda qayta Mahatma Gandi Hinshunoslik markazi ochildi. Buni ochilishda albatta Hindiston Respublikasi elchixonasi xodimlari, rahbariyatimiz tomonidan qo'llab-quvvatlanishlarini alohida tilga olib o'tishimiz ham joiz. Mana shu markazlarning ochilishida ikki buyuk shaxs, ikki buyuk hinshunos olimlarimizning hissalari katta bo'lgan. Bu markazda ko'plab xalqaro miqyosdagi ilmiy konferensiyalar tashkillashtirilgan, o'tkazilgan. Ko'plab xalqaro simpoziumlar o'tkazilgan.
hozirgacha mana xalqaro miqyosdagi, respublika miqyosidagi ilmiy konferensiyalar o'tkazilib borilishini ham alohida tilga olib o'tishimiz darkor. Ozod Nasriddinov Shamatov nafaqat O'zbekistonda, balki mana shu xorijiy mamlakatlarda ham o'zining hind filologiyasi sohasidagi ulkan hissa qo'shgan olim sifatida o'zini juda ko'p mashhur asarlari bor. Juda ko'p monografiyalari bor. Bu yozgan monografiyalari, yozgan ilmiy ishlari hind o'zbek do'stona aloqalarini mustahkamlashda, Hindiston olimlari hamda O'zbekiston olimlarining keng miqyosda aloqalarni rivojlantirishda juda ham katta hissa qo'shgan olimlardan hisoblanadi. Ya'ni bu olim o'zining Hindiston ham o'zini yuqori mavqesiga ega bo'lgan yurtni qirralarini ochib berish, bu Hindiston bilan O'zbekiston do'stona munosabatlarni yanada yuqori cho'qqalarga ko'tarishga juda katta hissa qo'shgan olimlardan hisoblayman. Buni albatta mana shu hindistonlik olimlar bilan uchrashuvlarda, konferensiyalarda juda ko'p marta shohid bo'lganmiz. Shogirdlarim bilan agar suhbatlashadigan bo'lsangiz, bu shogirdlarni ustoz shogird an'anasini ularda qanchalar darajada ulug'vor tutilgan ekanligi, ustoz bilan shogirdning o'rtasidagi munosabat, shu kabi holatlar bugungi kunda boshqa insonlarda topish ozgina qiyinroq tuyuladi nazarimizda. Va doim bu insonni yodga olib esda tutamiz va o'ylaymanki, ularni qoldirib ketgan ilmiy meroslari, shogirdlari ularni boshlab bergan ishlarini davom ettirmoqdalar va bugungi kunda mana hinshunoslik kafedrasida ko'plab talabalarimiz tahsil olmoqdalar. Hinshunoslik markazlari, hinshunoslik sinxron markazlari ochilishlarining barchasi bu ana shu insonni boshlab bergan ishlarini bevosita davomi deb bilamiz. Yana o'ziga xos bo'lgan bir taraflardan bittasi keyingi ilmiy ishlarimda ham Ozodga juda katta yordam berganlar. Xususan, masalan, hozirgi eng katta muammolardan bittasi bu so'z turkumlar muammolari bo'lsa, shuning ichida ismiy so'z turkumlar muammosini ko'tarishimga sababchi bo'lgan odamlardan bittasi ayniqsa shu professor Shamatov bo'lganlar. Ya'ni shu yo'nalishda qanday ishlashimni va qanday rejalashtirishimni o'ylaganimda va o'zimni takliflarimni berganimda Ozodga aytganlarki, Akramjon, bu yerda hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Buni boshqa olimlar ham qilgan, xususan hinshunos olimlardan bittasi, rus olimlaridan bittasi imenные части речи языка хинди degan kitobini yozgan, hattoki deb o'sha kitobni menga nusxasini berganlar. Men o'sha nusxaga qarab o'zim rejalarimni tuzib va keyingi qiladigan ishlarimni ham rejasini tuzib olganman. Shu jihatdan men juda ham bu odamdan minnatdorman. Umuman u odam har doim yoshlarga to'g'ri yo'lni ko'rsatishda juda ham katta rol o'ynagan. Ya'ni har bir ilmiy rahbar, nafaqat ilmiy rahbar, u ilmiy yo'nalish ko'rsatadigan odam, balki uni o'sha ilmiy yo'nalishini oson yo'llar bilan amalga oshirishni ham o'rgatish kerak. Ya'ni uslubiyat jihatdan, tadqiqot mavjud bo'lgan nazariyalarni berishdan va ularni tanishtirish bilan shug'ullanish kerak bo'ladi. Chunki bu yo'nalishda hali aspirantlar yoki doktorantlar yetarli darajaga yetmagan bo'ladi. Bu yo'nalishlarda albatta Ozod Nasriddinovich juda ham katta rol o'ynaganlar. Bizning hayotimizda biz ulardan juda ham minnatdormiz. Ularni oxiratlari obod bo'lsin. Hozirgi paytda juda ko'p olimlar ularning ishlaridan keng ravishda foydalanadi, shu qator biz ham. O'ylaymizki, bular hammamizning xotiramizda juda ham katta taassurotlar qoldirgan va keyinchalik ishlarimizda ham ularning ishlaridan va nazariyalaridan ko'p foydalanamiz. Ozod Nasriddinovich Shamatov o'z ishiga, o'z kasbiga, o'z mutaxassisligiga juda sodiq edi. Hind tilini sevar edi. Hindistonga o'zgacha bir muhabbatlari bor edi. Qarangki, u kishini vafot kunlari 15 avgustga to'g'ri keldi. 15 avgust Hindiston Respublikasining mustaqillik kuni. Bunda ham men bir qanaqadir bir o'zaro bir bog'liqlikni sezdim. Shu hind tiliga bo'lgan, Hindistonga bo'lgan muhabbat tufaylimikan deb qo'ydim. Ozod Shamatov Toshkentdagi Minor qabristoniga dafn etilganlar. Men har safar Minor qabristonida ziyoratga borganimda u kishining qabrlarini ziyorat qilaman.
va u kishini haqlariga duo qilar ekanman, joylari jannatda bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Ulardan qolgan juda ko'plab shogirdlar, ilmiy meros, mana farzandlardan juda bir oqil, dono ayollari ustozimiz Nabira opa bilan biz ko'p ishlaganmiz. U kishi ham sharqshunos olima. Nabira opa hozirgi kunda hayotlar va men har safar Nabira opamni ko'rganimda, ular bilan suhbatlashganimda bevosita gap yana Ozod aka haqida boradi. Ozod akani eslaymiz. U kishini farzandlarini ko'rganda Ozod akani eslaymiz. Shogirdlar hayot ekan, u kishidan qolgan ilmiy meros hayot ekan. Ozod aka bizni qalbimizda Sharqshunoslik universitetida, umuman O'zbekiston ilm ahlida doimiy barhayot bo'lib qolaveradilar. Albatta bu ustozimizni o'rinlarini egallaydigan, o'rinlarini bosa oladigan, shunaqa chuqur bilimga ega, fundamental bilimga ega bir haqiqiy ustoz degan nomga munosib bo'lgan yoshlarni tarbiyalash bizni hozir vakolatimizda, zimmamizda ekan. Mana shu davrda Sharqshunoslik universitetida ishlayotgan o'qituvchilar, ustozlar albatta mana shu tarixda bo'lgan. Endi bular tarixda qoldi. Shamatovdek domlalarimiz Ozod Nasriddinovichni hayotlari, faoliyatlari, olib borgan ishlaridan o'rnak olib, ularni olib borgan yo'nalishlarini o'rganib, ayniqsa lingvistika bo'yicha, tilshunoslik bo'yicha qanday qilib yangi bir ilmiy tadqiqot natijalariga erishish mumkinligini o'rganishimiz kerak deb o'ylayman. Shunda biz yana ham ustozlarimiz yaratgan ilmiy maktablarni davomchilarini tarbiyalay olamiz. Sharqshunoslik bo'yicha juda ham uzoq yillik an'analarimizga munosib kadrlarni yetishtira olamiz. Tilshunoslik borasida ham, sharq tillarini o'qitish va o'rgatish borasida ham yangi bir qirralarni ocha olamiz deb o'ylayman.